Bu videomizdan keyin o'rta yoshli opa singillarimiz aniq xursand bo'lishadi. Nimaga deysizlarmi? Sizlar uchun shunaqangi qulay bo'lgan shlyapkalarimizdan olib keldik qizlarjonlar, ko'rishingiz mumkin. Kabluklari ham yurishga juda ham qulay qilib ishlangan, korobka dokumentli, sifatlari prям luks качествоda qizlarjonlar. Ko'rsanglar bo'ladi. Modellari juda ham ko'p. Rasvetkalari ham bor albatta. Qo'limdagini rasvetkasi qizlarjonlar. Xohlasanglar, bunaqa variantlarimiz ham bor. Zo'r turadi oyoqda. Xullas, kadr o'girib ko'rsataman. Mana. Ko'pchilik baribir qorani yaxshi ko'rishadi. Qora rasvetkalari ham bor qizlarjonlar. Faqat o'rta yoshli opa-singillarimiz emas, yosh qizlar ham chiroyli ko'ylaklar bilan kiyvasanglar bo'ladi.